Qayerdan topding u pishakni? Bir uyda turibdiki, 3 kun kirgizmayapti. O'zimda uyini oldidagi bitta uyda. Bo'ldi, olib bor, yo'qot, Sabina. Kirgizmayman men pishagingni baribir uyga. Nega? Hovlida yursin. Yo'q, kirgizmayman. Yo'qot, Soliha, kirgizmayman baribir uni. O qizim, o qizim, keng qizim, keng. Keng qizim, keng. Yig'lamang. Jonga tegdi bu pishak ko'tarib kelishlaring ko'chadan. Qizim, qaysi birini boqamiz uni? A? Boqing shuni. Men senlarni boqamanmi, pishaklaringni boqamanmi? O'zimiz boqamiz. O'zing qanday boqasan uni, Soliha? Har kuni shohvoq qizim. Sabina, hamma pishakka shunday yig'layverasan, a qizim? Shu pishakchi qizimda bu meni bilmayman. Shunday pishakni yaxshi ko'radi. Qizim, boring tashlab keling. Qayerdan olgan bo'lsangiz shu yerga. Ona qizim, keling, kiring. Tashlab kelasizmi qizim? Qizim, tashlab keling qizim pishagingizni olgan joyingizdan. Boring qizim. Bir-birini hech kim kirgizmayapti. Hech kim kirgizmaymi uyiga? Hech kim boqmaydimi? Voy meni mehribon qizim, pishakchi qizim men. Pishak yomon ko'radi. Hamma yomon ko'radi. Pishakni. Soliha. Pishagini qara miyovlab turishini. Kichkinagina ekan. Ona qizim, boring tashlab keling qizim, boring tez eshik qulflaymiz. Boring qizim. Boring qizim, tashlab keling. Boring qizim. Boqasizmi? Boqasizmi qizim? Yaxshi, xo'p. Kirg'izinglar. Boqamiz. Kirg'iz qizim. Ma. Chiroylimi pishakchasi qizimni qani? Voy.